Yaqub Xo'ja Bahriddinov degan birodarimiz, ahlingizni namozga buyuring va unda uzoq sabr qiling ma'nosini aytib bering debdilar. O'zi siz ma'nosini yozibsiz. Bu oyati karima. Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'ud billahi minash shaytonir rojim. Va'mur ahlaka bis-solah wastabir 'alayha. La nas'aluka rizqo. Nahnu narzuquk wal 'aqibatu lit-taqwa. Deydi Alloh taolo Qur'oni Karimda. Ya'ni va'mur ahlaka bis-solati. Ahlingizni namozga buyuring. Ahldan murod oila a'zolaringiz. Ayolingiz, farzandlaringiz, shular. Ularni namozga buyuring. Vastabir alayha. Bu namozga buyurishda, namozni qoyim qilishlikda istibor qiling. Vastabir o'zi vasbir demayapti Alloh taolo. Vastabir deyapti. Istabara yastabiru kalimasi sabrni o'ta qattiq qon yuzgacha singib mustahkam harakat qilishlik ma'nosini ifoda qiladi. Ya'ni namozga buyurish namoz o'qishlikka sharoit qilib berish bilan bo'ladi. Shu ma'nosi ham bor. Masalan, siz ahlingizga namoz o'qi desangizda, namoz o'qiydigan sharoit qilib bermasangiz, na tahoratxonani bir imkoniyati bor, na issiq sovuq suv qiladigan sharoit bor, na bir pokiza joy bor, na bir kiyinib yaxshi chiroyli namozga kiyinadigan sharoiti bor. Hech sharoiti yo'qda namoz o'qi deyapsiz. Bu o'sha vastabir alayha kirmaydi. Vastabir alayhani ichida o'sha namozga sharoit qilib berishlik, doimiy suratda namozga buyurishlik, bir marta aytib qo'ydim bo'ldi-da emas, har kuni iloji bo'lsa namozga er turg'izib, ayolini tur namoz o'qi deb o'rgatib, tepasida turib, bunga qattiq mustahkam turishlik. Endi odamlar odatda namoz o'qishlikdan to'sadigan narsa ko'p odamlarni rizq masalasi. Namoz o'qisam ishim qolib ketadi, namoz o'qisam undoq bo'ladi, men karyera qilishim kerak, kelajagimni rejasini tuzishim kerak, men o'zimni planlarim bor deydigan ko'p kalta o'ynaydigan odamlar namozni hayotining rejasiga badal qilib almashtirib oladi. Buni Alloh subhanahu va taolo bilganligi uchun oyatning davomida vastabir alayhadan keyin la nas'aluka rizqo deydi. Sizdan biz rizq so'ramaymiz. Nahnu narzuquk. Biz sizni rizqlantiramiz. Rizq Allohdan. Alloh subhanahu va taolo bizlarni namozga buyuryapti. Men rizq topishim kerak degan gapni bahona qilmasligimiz uchun la nas'aluka rizqo deyapti. Rizqni sizlardan so'ramaymiz. Nahnu narzuquk. Biz rizqlantiramiz. Oqibatda kim yutadi? Wal aqibatu lit-taqwa. Taqvo qilganlar yutadi oqibatda. Odatda odamlar Alloh subhanahu va taolo kafil bo'lgan narsani zimmalariga olib, Alloh taolo buyurgan narsalarni chetga tashashadi. Mana shu insonning aqlidagi zaiflikka dalolat qiladi deydi Ataulloh Sakandariy o'zlarining hikmatlarida. Alloh taolo kafilman degan narsalar bor bandalariga. Biz bandamiz, biz mahluqmiz, Allohning huzurida, Allohga bandalik uchun yer yuziga kelganmiz. Alloh subhanahu va taolo sizni bizlarni inson qilib yaratgan, insonlar ichida musulmon qilib yaratgan, musulmonlar ichida ibodatli qilib yaratgan va rizqilar meni zimmamda degan. Bu insonga nisbatan la nas'aluka rizqo deyapti. Sizdan biz rizq so'ramaymiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xitob. Sizdan rizq so'ramaymiz. Nahnu narzuquk. Sizni biz rizqlantiramiz. Wal aqibatu lit-taqwa deyapti. Taqvo qilib, Allohdan qo'rqib, Allohni aytganini qilib boravering, rizqni biz beramiz deyapti. Boshqa bir oyatda va ma min dabbatin fil ardi illa ala allohi rizquha va ya'lamu mustaqarraha va mustawda'aha. Yer yuzida qaysi bir joyda bir jonzot borki, dabbadan murod jonzot. Bir borliq o'rmalab yuruvchi qanday zot bo'lishdan qat'i nazar mahluq borki, illa alallohi rizquha. Uning rizqi Allohning zimmasida. Ala butta vojib, vujub ma'nosini bildiradi. Alloh taologa vojib, ya'ni Alloh o'zini zimmasiga olgan. Rizq Allohdan. Biz qayerga borib to'xtaymiz, qayerda harakat qilamiz, hammasini Alloh taolo biladi. Bizi esdan chiqarib qo'ymaydi.
bizi esidan chiqarib qo'ymaydi. Endi Alloh mening zimmamda deb turibdi rizqni. Lekin namoz o'qi deyapti. U buyruqlari. Bizga rizqimizni zimmasiga olyapti. Buyruq namoz o'qi, ibodat qil, halol rizq qil, harakat qil deb buyruq ham qilyapti. Rizqni Allohdan ekanligiga iymon keltirganimizdan keyin Allohning buyruqlariga amal qilishimiz kerak. Sof aql shu, sog'lom aql shu. Nima bo'lganda ham Allohni aytganini qilib boraversangiz, rizqingiz kelaveradi. Lekin siz Alloh va'da bergan rizqqa yugursangiz, baribir Alloh aytgani bo'ladi. Ibodatlar qolib ketadi. Siz qancha rizq topdingiz degan so'roq bo'lmaydi qiyomat kunida. Qancha pul topdingiz? Nimaga siz faloncha pul topmadingiz? Nima uchun falon qasrlarni qurmadingiz? Demaydi Alloh taolo. Aksincha, nimaga bularni qurding deb so'rashi ham mumkin haromdan agar topib qursa. Lekin eng birinchi savol namozdan bo'ladi. Avvalu ma yuhasabul abdu yawmal qiyamati hiya salah. فَإِنْ وُجِدَتْ تَامَّةً قُبِلَتْ هِيَ وَسَائِرُ عَمَلِهِ وَإِنْ وُجِدَتْ نَاقِصَةً رُدَّتْ هِيَ وَسَائِرُ عَمَلِهِ صحيح حديث پیغمبر صلی الله علیه وسلم айтыптылар ки банданинг қиёмат кунида суроқ савол қилинадиган илк амали намоз бўлади. Агар намоз тамоми суратда бутун ҳолда топилса, ўша намоз қабул қилиниб, қолган амаллари унга эргаштирилади. Qubilat hiya wasairu amalihi. O'sha namoz qabul qilinadi, keyin qolgan amallar unga qabul qo'shiladi. Va in wujidat naqisatan, agar namozida nuqson topilsa, qarang, namozi topilmasa emas hadis sharifda. Namozi nuqsonli bo'lsa, ya'ni faqat jumaga chiqqan xolos, yoki faqat hayit namoziga borgan xolos, yoki faqat bomdodni o'zini o'qigan xolos, qolgan namozlari o'lda, jo'lda bo'yib yotibdi. Nima bo'ladi? Ruddat hiya. Alloh taolo aytadiki, kerak emas menga bunaqangi nuqsonli namoz deydi. Uning yuziga uriladi namoz bilan. Wasairu amali, qolgan amallari ham qaytarib beriladi. Alloh taolo muhtoj emas namozlarimizga. Ibodatlarimizga muhtoj emas. Namoz o'qisak Alloh g'ani bo'lib qoladigan, boy bo'lib qoladigan, bizni ibodatimizga qarab ko'z tikib turgan zot emas. Namozlarimiz, ibodatlarimiz o'zimiz uchun. Shuning uchun nuqsonli namoz qilmasdan butun o'qib borish kerak. Endi qarang, nuqsonli namozniki yuzga urilar ekan. Namoz o'qimaganning ahvolini ko'ravering endi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam salaflardan rivoyatlar bor. Robbana taqabbal minna hadhihi salatana va la tadrib biha wujuhana deganlar. Salaflarimizda bor shu asar. Bu namozimizni qabul qilgin, u bilan yuzimizga urmagin. Shumi namoz? Shumi namoz? Desa nima deb javob beramiz? Qur'oni Karimda Alloh taolo innas solata tanha anil fahsha'i val munkar va la zikrullohi akbar vallohu ya'lamu bima yaf'alun degan. Vallohu ya'lamu bima yaf'alun. Aw kama qol oyatda biror adashdim shekilli. Innas solata tanha anil fahsha'i val munkar. Albatta albatta namoz fahsh va munkar buzuq ishlardan egasini qaytaradi. Egasini yaxshi yo'lga tortib oladi. Vala zikrullohi akbar. Allohni zikr qilishdagi eng katta omil, eng Allohni katta zikrlaridan bu. Alloh nima qilayotganliklarini juda yaxshi biladigan zot. Bu oyati karimada haqiqiy namoz insonni yomon yo'ldan qaytarish kerak. Yolg'ondan qaytarish kerak. Fahshdan qaytarish kerak. Gunohdan qaytarish kerak. Zinodan qaytarish kerak. Namoz haqiqiy ma'noda namozga mustahkam bo'lsangiz, sizni boshqa barcha amallaringiz namoz atrofiga markazlashadi. Namozingiz qabul bo'lganligi sizni amallaringizda zohir bo'ladi. Bu oyatni haligi hadis tasdiqlab turibdi. Va in wujidat tammatan qubilat hiya wasairu amalihi. Agar namozi mukammal topilsa, qiyomat kunidagi bandaning namozi mukammal holda topilsa, u qabul qilib qolgan amallari shunga ergashtiriladi. Qolgan amallaringizdagi nuqsonlaringizni namoz to'ldirib ketar ekan.
Agar namoz nuqsonli topilsadan murod bu had oyati kalimani yana tasdiqlayapti. Innas salata albatta albatta mukammal namoz alif lam bilan kelyapti. Mukammal namoz tanha anil fahsha'i wal munkar. Munkar ishlardan, buzuq ishlardan, yomon ishlardan, yomon fe'llardan egasini qaytarish kerak. Siz namoz o'qib yomon ishdan qaytmayapsizmi? Namozingizni qaytadan taftish qiling. Qiyomat kunida yuzimizga uriladigan namoz bo'lmasligi kerak. Shumi namozing demasligi kerak Alloh subhanahu va taolo qiyomatda. Bu qanaqa namoz demasligi kerak. Biz ehtiyotimizni hozirdan qilib borishimiz kerak. Chunki hamma namozxon ham najot topadi degan emas Qur'oni Karimning oyatida. Vaylun lil musolli. Namozxonlarga vayl bo'lsin deyapti Alloh taolo. Vayl jahannamning nomi. Bir ma'nosi holiga voy bo'lsin degani, holiga kimni holiga voy bo'ladi? Jahannamga tushgan odamni holiga voy bo'ladi. Qolgan holiga voy deyilayotgan odamlarning ko'pi najot topadi. Bizning ko'zimizda dunyo hayotida uning hayoti bir oz qiyinchilikka uchragan bo'lsa-da, biz uni holiga voy deyishlikdan xijolat qilishimiz kerak. Allohning sheri bo'lgan, Allohning eng zabardast bandalaridan bo'lgan Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallohu anhu Uhud jangida shahid bo'lganlar. Shahid bo'lganlarida ko'kraklaridan nayza bu tomondan kirib, ikkinchi tomondan sanchib chiqib o'tib ketgan. Yiqilganlar. Manzarani ko'zingiz oldiga tasavvur qilib keltiring. Hind ibn Utba Sufyonning Abu Sufyonning ayoli qo'lida hanjar bilan kelib Hamza ibn Abdul Muttalibni parchalagan. Qornini yorib, yuragini chiqarib olib, chaynab tashagan. Endi tasavvur qiling, parchalanib yotibdi Hamza. Holiga voy bo'ldi deya olasizmi musulmon holingizda? Xor bo'ldi deya olasizmi shu odamni? Hasha lillahi. U odam shahidlarning eng yuksak martabasiga erishgan zot. Kimning holiga voy? Jahannamning hokka tushgan odamning holiga voy. Kimning holiga voy? Dunyoda jahannam amallariga o'rganib qolgan odamning holiga voy. Kimning holiga voy? O'zi yolg'on gapirib, o'zining yolg'oniga o'zi ishonib yurganlarning holiga voy. Alloh taolo vaylun lil musollin deyapti. Namozxonlarga vayl bo'lsin. Ulamolar shu vaylni ta'rifida aytishgan ekanki, vayl shunday bir jahannamki unga bir toshni tashlasangiz 70 ming yilda ham tubiga yetib bormas ekan. Shunaqa og'ir jahannam u. Shunaqa chuqur jahannam. Shu jahannamga tushadi. Namoz o'qiganlarning ayrimlari tushadi. Ular qanday namozxonlar? Alladina hum an salatihim sahun. Ular namozlarini esdan chiqarganlar. Namozxonlar namozlarini esdan chiqarganlar. Namoz ularni fahsh munkardan qaytarmaydi. Namozxonligi esida yo'q odamlarni. Voy, bu Xudoning huzurida, Allohning huzurida 5 mahal sajdada egilib turibsan san. Nimaga yolg'on gapiryapsan desangiz, yolg'onini tasdiqlashga o'tib ketadi. Namozidan xijolat qilmaydi. Namozini esdan chiqargan odamlar bular. Nuqsonli namozi bularni. Ko'rinishda namozxon, lekin hayoti tamomiyla iymonga, tamomiyla ihsonga qarshi bo'lgan hayot. Mana bundan qo'rqish kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga o'sha oyati kalimada Alloh taolo va mur ahlaka bis-solah ahlingizni namozga buyuring. Vastabir alayha unda sabrli bo'ling deganda mukammal namozni aytibdi. Namoz yengil ish emas. Namoz o'qishlik uchun insonda o'ta katta iroda bo'lish kerak. Haqiqiy sobit tog'dek siljimaydigan iymon bo'lish kerak. Har qanday vaziyatda namozi uchun o'zining hayotini reja qila oladigan inson bo'lish kerak. Maqsadli inson bo'lsa u namozni eplab ketadi. Har qayodagi shildirlarga namoz emas. U shildirlarning ishi emas namoz. Namoz haqiqiy iymoniga sodiq bo'lgan insonlarning ishi. Biz ustozlarimizdan ba'zilari ta'rif qilib aytishardiki, bir daraxtga chiqadigan bo'lsangiz, daraxtning shoxlari bo'lsa shoxlariga osilib
unisiga oyoq qo'yib, bunisiga narvon qilib chiqib ketasiz tepasiga. Osonroq chiqasiz. Lekin o'sha daraxtni hamma shoxlarini silliq qilib kesib tashlasangiz, daraxtga chiqa olasizmi? Chiqa olmaysiz. Namoz shu deganlar. Namozga haqiqiy ixlosli odam sabr qila oladi. Namozga Allohning rahmatiga loyiq odamlargina sabr qila oladi. Namoz Allohning rahmatidir. Namoz Allohning mag'firatidir. Bunga buyurishlikka arziydigan amal. Buning tepasida sabr qilishga arziydigan amal. Dunyoda ba'zi matolarga erisha olmasak, xafa bo'lmang. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hujra-i saodatda peshin paytida qaylula qilib uxlab yotgan ekanlar. Umar radhiyallohu anhu kirib qoldilar. Kirsalar payg'ambar alayhi salatu vasallam xurmoning shoxlaridan qilingan bo'yrada yotibdilar. Tursalar yerkalariga botib ketgan. Xurmo shoxlarining izlari. Hazrat Umar aytdilarki, "Ey Allohning rasuli, butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan payg'ambarsiz. Bugun kunda mushrik holda Kisro par yostiqlarida yotibdi. Siz olamlarga rahmat bo'lib kelgan zot. Yelkalaringiz qavargan holda yotibsiz, bo'ylada yotibsiz." deb yig'laganlar. "Ey Umar, bizga jannat bularga dunyo bo'lishga rozi emasmisan?" deganlar. Ha, ibodat haqiqiy muxlislarning ishi. Agar 5 vaqt namozingiz komil bo'lsa, ibodatlaringiz sodiq bo'lsa, iymoningiz haqiqatda Allohga samimiy bo'lsa, dunyo matolaridan ba'zi narsalarga erishmay qolsangiz xafa bo'lmang. U xafa bo'lishga arziydigan narsa emas. Dunyo juda ham tor. Dunyo juda ham qisqa. Hayot juda ham qisqa, o'tib ketadi. Lekin biz namozimizni mustahkam qilib, ahlimizni namozga buyurib, o'z atrofimizni ibodatli bo'lishida mustahkam g'ayrat qilsak, inshaalloh kelajak bu ummatning yana rahmat so'rab, mag'firat so'rab qoladigan avlodlari bilan to'ladi. O'sha bizning asosiy vazifamiz. O'zining atrofini, o'zining oilasini isloh qila olmayotganlar ko'chaga chiqib har xil islohot gaplarini gapirishdan xijolat qilish kerak. O'z oilangizni isloq qila olmadingizmi? Siz o'zingizni oilangiz tepasida sabr qilishimiz kerak. O'zimizni oilamizni islohi uchun harakat qilishimiz kerak. U oyati kalimadan chiqqan gaplar biroz cho'zildi. Inshaalloh manfaatdan xoli bo'lmaydi deb o'ylaymiz. Namozga buyurish, unda sabr qilish, rizq Allohdan ekanligiga iymon keltirish, Alloh rizqni albatta yetkazishini bilish, oqibat taqvodorlarniki ekanligini bilish bu insonning yer yuzida topadigan eng katta mansabidir. Bundan ortiq mansab yo'q. Bundan ortiq har qanday mansab buning oldida sariqchaqaga arzamaydi. Bu iymonlilarning mantiqi, Alloh subhanahu va taolo bu mantiqni bizlarga o'zi bardavom qilsin.